Target xüsusi maktabımızın Sergeli filialida 11-ci sinifni tugatgan Abdulaziz bilan bugungi suhbatimizni olib boramiz. Targetga kelgandan keyin birinchi navbatda maqsad qo'yish olgan. O'zimga maqsad qo'yish boshladim. Va uni dissertatsiyadan yozib oldim. Boshqa davlatdagi odamlar bilan men suhbat qilaman. O'shandagina men o'ylayman, menda o'sish bo'ladi. Bijeyga kirmoqchimasiz. Ya'ni ish uchun. Chunki chet elga borib ko'pchilik yoshlar agar o'zini biznesini Amerikada ochmoqchiman. Hamma hozir IT o'qiyapti, hamma juda IT o'qiydi, aksa xalqda nimalar bo'lib ketdi. Lekin qayerda ko'payib ketdi? Toshkentda hozir o'quvchilarni o'qiyotganligini hisobga olib, Abdulaziz aytayaptiki, ertaga O'zbekistonda IT sohasida daromad pasayib ketadi. Yuzlab, minglab insonlarni ishdan ta'minlash niyati bor. Har bitta fabrikada eng kamida 1000 odam ishlaydi. Demak, mana bu uchun millatga foyda. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Target tadqiqot ko'rsatuvimiz davom etadi. Bugun 4-avgust 2023 yil. Target xususiy maktabimizning Sergeli filialida 11-chi sinfni tugatgan Abdulaziz bilan bugungi suhbatimizni olib boramiz. Xush kelibsiz Abdulaziz. Abdulaziz, demak, senga bugungi tadqiqot ko'rsatuvimizda bir nechta savollar bilan murojaat qilamiz. Va bu savollarga javobingni eshitganimizdan so'ng bu videomiz YouTube'ga joylanadi. Va bu videoni yana 5 yildan keyin, yana 10 yildan keyin yana qayta olish niyatimiz bor. Ya'ni tadqiqotimizning asl maqsadi hozir videoni olib, seni qarashlaring, maqsadlaringni o'rganib, 5 yildan keyin qanaqa holatga chiqding, solishtirish maqsadida tadqiqot olib boryapmiz. Demak, birinchi savol, Target maktabiga kelishdan oldin fikrlashlaring qanaqa edi? Va Targetga kelgandan so'ng fikrlashlar qanday? Va Target senga nima berdi? Xo'sh, Targetga kelishdan oldin menda umuman xorij chet eldagi o'quvchilar haqida imagination shansi bo'lmagan. Tasavvur bo'lmagan. Targetga kelgandan keyin birinchi navbatda maqsad qo'yish olgandim. Undan keyin men yangi do'stlar orttirgandan keyin ular bilan kommunikatsiya qilgandan keyin men sekin-sekin o'zimga maqsad qo'yish boshladim va uni dissertatsiyadan yozib oldim. Keyin o'shandan keyin men universitetlarga stajga qilish boshladim va Yevropadagi o'qishni tanladim. Endi sinfdoshlar, o'rtoqlar haqida gapirding. Oldiga maqsad qo'yishda kelajakda bir biznes qilishda deylik, yoki qaysidir maqsadga erishishda aynan sinfdoshlarning roli qay darajada bo'lasan? Sinfdoshlar birinchi navbatda kelajakda tanish bilish va birga yordam beradi. Sinfdoshlar hammasi international bo'lgan uchun va ular background yaxshi bo'lgani uchun ular bilan tanish ko'proq bo'ladi. Va biznes qilganda ham ularning yordami ko'p tegadi. Yaxshi. Yaxshi, demak, o'zingga kerakli sinfdoshlarni targetdan topa oldingmi? Targetdan topdim. Zo'r. Ana endi, hozir qaysi universitetga topshirding? Hozir Riga Texnika universiteti. Zo'r. Nima uchun aynan Yevropa? Nimaga O'zbekistonda qolmoqchimiz? Yoki O'zbekiston universitetlariga emas, aynan chet el Yevropa universitetiga topshirding. Birinchidan chet elda ko'proq fan o'qitadi va faqat o'zimizni yo'nalishimizda emas, psixologiya ki sotsiologiya degani, lekin O'zbekistonda biz bunaqa narsa deydi. Faqat fanlar o'tiladi, yetsa o'tiladi. Va O'zbekistondagi odamlar bilan o'qisam, yoki ishlasam, ya'ni kursdoshlar, kursdoshlarim bilan fikrlash oshmaydi. Qachonki boshqa davlatga borib o'qiyman, boshqa davlatdagi odamlar bilan men suhbat qilaman, o'shandagina men o'ylayman, menda o'sish bo'ladi. Yaxshi. Ana endi 2 yillik maqsadlaring haqida gapirib bering. Aniq yozib qo'ydingmi? Nima maqsadlar qo'yding oldinga 2 yildan so'ng nimalarga erishgan bo'lasan? 2 yildan keyin hozir men yo'nalishim kompyuter tizim bo'yicha o'sha
başta hamma atalarni o'rgangan bo'laman. Kodingni. Demak, IT sohasida ha, hali universitetda bo'lgan bo'laman va o'sha vaqtda ishlagan bo'laman. Zo'r qayerda ishlagan bo'lsa, qayerda ishlagan Yevropada. O'zini, ya'ni soha bo'yicha IT sohasida IT sohasida tajribali bo'lmoqchi. Ya'ni ishlashi kerak. Chunki chet elga borgan ko'pchilik yoshlar ishlab oladi. Qo'rqishdan bo'lsa, qo'rqishdan bo'lsa, qanday ishlashni boshlaydi. Demak, IT'da da qabaning bor. Yaxshi. Ani 5 yillik maqsad haqida gaplashaylik. Shu universitetni bitirding, bitirgandan so'ng nimalarga erishgansan, o'zingni qayerda tasavvur qilyapsan? 5 yildan keyin men o'zimni hali Yevropada hisoblayman. Yevropa yoki Britaniya. Chunki o'sha yerda men o'qishni qaradaman, aytmoqchiman. Universitetda o'qiyman. Va o'zimni sferamda ishlamoqchiman. Va pullarni yig'ish kerak. O'zimni biznesimni ochishga boshlayapman. Birinchi fundament qo'yish kerak deb. O'shaning uchun pul birinchi yig'ish kerak. Buni esa IT yordamida qilaman. Yaxshi. Endi biznes haqida gapiring. Biznes ochish, biznesni qayerda ochmoqchisiz? Yevropada ochmoqchisiz? Yoki O'zbekistonga qaytib ochmoqchisiz? Biznesni birinchi bo'lib men Amerikada qilib ko'rmoqchiman. 10 yildan keyin. 10 yil davomida men o'zimga yetarlicha pul, yetarlicha bilan hammasini yig'ib boraman va oxirida hamma narsam tayyor bo'lgandan keyin o'zimni biznesimni Amerikada ochmoqchiman. Biznes esa bu kiyim bo'lishi kerak. Kiyim uchun bizga yetarlicha pul bo'lishi kerak. Kiyim? Ha, kiyim brendi bo'lishi. Men tushunmayapman. Sen hozir IT sohasida o'qimoqchisan. IT-ga qiziqasan. Kamaz uchun fundament uchun. Taqdim 10 yildan keyin reformatsiya qilmoqchisan. IT-dan kiyimga o'tib ketmoqchisan. Tekstil sohasiga. O'tib ketmoqchimasman. Ikkalasi birdaniga ketadi. IT ham bo'ladi. Chunki biznes marketing ochish kerak. Bu IT sohasida biznes ochmaysan. Qani IT, men o'ylayman IT-ni kelajagi yo'q. Chunki kelajagi yo'q. Ha. Chunki hamma hozir IT o'qiyapti. Hamma juda IT bo'lib ketdi, IT xalqi. Nimalar bo'lib ketdi? Lekin qayerda ko'payib ketdi? Toshkentda. O'zbekistonda Toshkentda. Toshkent ko'payib ketdi, Toshkentda. Aytsam, 2023 avgust oyida o'tiribmiz, Abdulazizda aytish bo'yicha IT ko'payib ketdi. Lekin bu ko'payganlik oddiy misol uchun Pokistondagi IT rivojlanishiga qaraganda O'zbekistonda IT rivojlanishi qayerda? Yo'q, qarang, men anaqa hozir ishchilarni aytmayman-da, hozir o'qiyotganlar shuni topdim. Ha, o'qiyotgan kontingent, ya'ni o'quvchilar IT ni o'rganayotgan soni ko'p. Sen bundan xulosa qilyapsan-ku, O'zbekistonda demak IT sohasi ko'p bo'lib ketadi, o'sha hisobiga yaxshi daromad bo'lmaydi. Ha, daromad yaxshi bo'lmaydi. Yaxshi. Qiziq fikrlar. Demak, qaysidir e'tibor beramiz. Hozir o'quvchilarni o'qiyotganligini hisobga olib, Abdulaziz aytadiki, ertaga O'zbekistonda IT sohasida daromad pasayib ketadi. Demak, bu videoni saqlab qolamiz va 5 yildan keyin bir qayta kuzatib ko'ramiz. Qani haqiqatan prognoz to'g'ri chiqadimi yoki yo'qmi? To'g'rimi? Demak, shuni hisobini olib, sen tekstil sohasiga o'tib ketmoqchisan. To'g'rimi? Lekin tekstil Britaniya bilan Turkiyada zo'r rivojlangan. Sen Amerikaga borasan, Amerikada tekstil rivojlanmaganmi? Amerikada endi o'tdi konkurentsiya kuchli. O'shaning uchun men o'zimni sinash uchun o'tdi birinchi chiqib kelish kerak jahon bozoriga. Yaxshi. Ana endi qachon O'zbekistonga qaytmoqchisan? O'zi O'zbekistonga qaytish niyat bormi? O'zbekistonda filial ochiladi. Filial ochiladi. Keyin qaytasan. Lekin yo'q, qaytaman. Ota-onam o'zi hammasi sudda keyin kelajakda bag'riga qachon qaytasan? 2 yildan so'ng qaytasan. Hozirgina deylik, sentyabrdan chet elga chiqib ketasan, qachon O'zbekistonga qaytib kelasan? Sentyabrda chiqib ketsam, 1 yildan keyin ko'rib kelish kerak ota-onamni, qarindoshlarimni. Yo'q, yo'q, umuman butkul O'zbekistonga qaytib kelish. Men butkul bitta davlatda yashamayman. Chunki bu birinchidan zerkarli, va ikkinchidan men kalchika bor. O'shalarni o'rganmoqchiman. Qanday jihatlar madaniyatlar o'rganmoqchiman. Yaxshi. 50 yoshingda qayerda yashayotgan bo'lasan? 50 yoshimda
Doğum insan şu çetede mesela mihem yurdum Amerika, fakirsen bolar mı diye, şu oy fikir adam kine yani, ertege oğlanın otelin olursa, hayse devlette bolar mı? Müslüman. Bu şu cüneyen bu. Hani en ahır bir soru. Bana Uzbekistan'da Uzbek bu bayanın şu millette şekil verdi. Hani en de şu millet için ne kadar olursa? Şu millet için bir de bu millet için az. Rasizm degan yo'q. Butun jahonga, butun olamga men o'zimni brendimdan chiqarmoqchiman. Va bu yaxshi bo'lsa, Louis Vuitton anaqa ko'chalarga o'xshab qimmat bo'lmaydi. Va arzon ham bo'lmaydi. Va o'shanga qarab ba'zi-ba'zida inson yo'q, menga aynan shu savolga aniq javob kerak. Aynan o'zimizni millat uchun nima qilmoqsan? O'zbekistonni rivojlantirish uchun nima ish qilmoqsan kerak? O'zi niyat bormi O'zbekistonni rivojlantiraman deb? Nima? Aniq aytishingiz kerak. O'zbekistonni rivojlantirish uchun nima faqat kiyim? Kiyim? Kiyim bilan ta'minlash. Va hozir bizda monopoliya qotirilgan edi. O'shuncha Xitoy. Endi kiyimda monopoliya bor deb o'ylamayman O'zbekistonda. Yo'q, bizda ham anaqa erkin kino, kino ishimi. Aha, kiyimni tushundik. Juda yaxshi. Demak, shu savolga yana ham men aniqroq javob olishni istayman va bizni kuzatib turgan yoshlar shu savolga aniq javobni kutishyapti. Ya'ni bizni tadqiqotimizni sharti ham xuddi shunday. Demak, millat uchun nima qilmoqchi? Chet elga chiqib ketayotgan O'zbekiston yurtini farzandi ertaga O'zbekiston uchun, shu yurt uchun nima ish qilmoqchi? Buni aniq aytishdi. Kiyim ishlab chiqarib O'zbekistonga nima foyda kiyim ishlab chiqarish? U ham teng bo'lib Amerikada ishlab chiqardi. Amerikadan O'zbekistonga import bo'lib keladi. Yo'q, qaramayman, filial ochiladi. Filial ochilib, bu yerdan ishlab chiqarish qilinadi. Bizdagi ishsizlikni kamaytirish uchun hissa qo'sha olasiz? Albatta. Qanday? Chunki fabrika bo'lgandan keyin 10 minglab odamlar ishlaydi. Ha, ana shunday aytdim-da. Demak, niyat bormi O'zbekistonda shunaqa fabrika ochib, yuzlab, minglab insonlarni ish bilan ta'minlash niyat bormi? Har bitta fabrikada eng kamida 1000 odam ishlaydi. Demak, mana bu uchun millatga foyda O'zbekiston rivojlanishiga. Ya'ni chet elda yurgan o'zimizni fuqarolar ish izlab qiynalib yurganlar yoki O'zbekistonni ichida ishsizlik darajasi kamaytirish maqsadida chet eldagilarimizni qaytarish va o'zimizni ichki bozordagi ishsizlik darajasini kamaytirish maqsadida ishchi o'rin yaratmoqchimiz. Bu ishchi o'rin yaratish orqali o'zimizni xalqqa foyda tegizmoqchimiz. Juda ham yaxshi. Demak, Abdulaziz, xudo xohlasa, bu videoyimizni YouTube'ga joylaganimizdan so'ng sen bilan harakat qilamiz. O'sha Yevropada uchrashib, tadqiqotimizni davomini olishga. Ya'ni qani hozirgi aytgan gaplaring bilan keyingi 2 yildan so'ng yoki 5 yildan so'nggi Abdulazizni farqi qanday bo'ladi? Buni kuzatamiz. Demak, bizni kuzatib turgan aziz yoshlar, tadqiqotimizni kuzatishda davom eting. Va har bitta tadqiqotimizdan chiqqan o'quvchilarimiz ertaga qanaqa darajaga erishyapti, birgalikda sizlarni kuzatamiz. Demak, bu o'ylaymanki, o'sib kelayotgan yosh avlodga yaxshigina bir o'rnak bo'ladi degan umiddaman. Mana Abdulazizda maqsadlar bor, maqsadlarni yozib qo'ygan va 17 yoshida hozirda 17 yoshligida chet elga chiqish harakatini qilyapti. Bu men uchun quvonarli. Masalan, men birinchi chet elga chiqqan paytimda 22 yoshda bo'lgan. Demak, 17 yoshda emas. Demak, bu Abdulazizga hozirgi holatda juda ham zo'r imkoniyat. Bizni kuzatishda davom eting. Tadqiqotimizni bugungi sonini yakunlaymiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha. Abdulaziz, rahmat. Rahmat.